Yo'qki. Mana bunday sifatli va hamyonbop go'shtlarni endi boshqa joydan qidirish shart emas. Nafaqat Pokiston, Braziliya go'shti ham bor. Yana qanaqa go'sht kerak? Faqat Braziliyaning go'shtimi? O'zimizniki yo'qmi? Sosiska bormi? Bor. Kolbasachi? Bor. Qazichi? Bor. Indayki mol go'shtichi? Bor. Tandir go'shtichi? Bor. Yana nima kerak? Til, quyon go'sht, ichki son, olli qo'l, bo'yin go'sht, qovurg'a usti, mana o'sha yangiligimiz bo'lgan Braziliya. Bitta o'rdak go'sht, oq baliq, file, agrachka, qanotchi, oyoqchi, tovuq bo'yni. Bo'ldimi? Qayerga kelishni o'zinglar juda yaxshi bilasizlar. Manzil Uchqirg'on dehqon bozori, non rastalari yonida. Kelaverasizlar.